224 yuz savolga qaraydigan bo'lsak quyidagi jadvaldan foydalangan holatda x 2 y uch birikma tarkibidagi ixsning mass o'lushini hisoblang debdi demak x iksning massolishini hisoblashimiz kerak bizga u uchun jami massa kerak bizda faqat massalar berilmaganda proton va neytronlar sonini berib o'tgan bu bizaga murakkablik tug'dirmasligi kerak chunki ya'ni murakkab tuyulmasligi kerak chunki biz bilamiz proton va neytronni qo'shsak uning nisbiy massasiga tengligini xni nisbiy atom massasini topishim uchun uni protoniga neytronni qo'shishim kerak x ning -nâ protonlari -nin proton a neytronlari 2 ikki demak qo'shadigan bo'lsam protonlari a neytronlari 2 ikkia qo'shadigan bo'lsam xning nisbiy atom massasi 3 a, -a. ga teng undan keyin y ykni topadigan bo'lsak nisbiy atom massasini protonlari 2 a neytronlari 4 a qo'shadigan bo'lsak nisbiy atom massasi olti a biza demak massalarini topib oldik nisbiy atom massalari nisbiy atom massalarini qo'shadigan bo'lsak nisbiy molekulyar massasi kelib chiqadi demak qo'shamiz xdan ikkita bor uch aga ko'paytiradigan bo'lsam ikki ko'paytirilgan uch a ikki ko'paytirilgan uch a demak biz hozir topamiz jami hammasini ya'ni nisbiy molekulyar massasini topamiz mana birikmani x ikki yik uchni ikki ko'paytirilgan 3 a qo'shamiz bu xning nisbiy atom massalari yig'indisi ikkitasini ana endi qo'shamiz y ykning uchtasini nisbiy atom massasini 3 ko'paytirilgan 6 a ekan y ykniki qo'shadigan bo'lsak jami massa kelib chiqadi bizaga bu 6 a bo'ladi bunisi 18 a bo'ladi ya'ni x 6 a ygrk esa 18 a qo'shsam jami 24 a massasi kelib chiqdi yigirma to'rt a jami hammasi yuz foiz bo'ladigan bo'lsa bizdan tarkibidagi x ning oshni so'rayapti x bizada olti a edi ya'ni ikki ko'paytirilgan uch a mana bu oltigra necha foizdesam foiz kelib chiqadi olti ani yuzga ko'paytirsam bizada olti yuz ga aylanadi olti yuz ni yigirma to'rt ga bo'ladigan bo'lsam bizada x kelib chiqadi olti yuz ni yigirma to'rt aga bo'lsam alar qisqarib ketadi olti yuzdi yigirma to'rtga bo'ladigan bo'lsam bizada hozir foizi kelib chiqadi olti yuzni bo'lamiz yigirma to'rtga yigirma besh kelib chiqdi demak bizada xning massa ulushi yigirma besh foiz ekan bizada foizda so'ramagan ulushda so'ragan ya'ni massa so'lishda massa so'lishda bo'ladigan bo'lsa bu bo nol yigirma besh bo'ladi nol yigirma besh degani bu bir taqsim to'rt degani demak javob b javob bo'ladi ikki yuz yigirma to'rt b